Eysa əgəş küçüləri nimi üçün İncilning əslisi bilan bugünkisi o'xshashligiga ishonilganligini siz o'ylab baqqanmi? Muqaddas kitob Xudoning muqaddas yozmalari bo'lib, uning yizilishiga 1500 yil sarf qilingan. O amaliyotda bizni Xudo va uning hamma insonlarga tegishlik axloq o'lchamlari haqida o'rgatadigan kitob to'plamisidir. U Tevrat, Zabur, İncil va Eysa əgəş küçülariga yozilgan xatlarni o'z ichiga oladi. U bizga Tangrining bizni nima uchun yaratganligini so'zlab beradi. Muqaddas kitobning ko'plab tarjimalari bor bo'lg'ashqa, ba'zi kishilar uni ko'p yillardan buyon o'zgarib ketdi deb o'ylaydi. Muqaddas kitob aslida 3 xil tilda yozilgan bo'lib, shuningdan keyin har bir odam Xudoning so'zini o'z tilida o'qiy olishi uchun ko'plab tillarga tarjima qilingan. Hatto ba'zi tillarda uning ko'p xil tarjimalari bor, ammo hammasining ma'nosi o'xshash saqlangan. Muqaddas kitobning har bir nusxasi asli tekstlarining tarjimasi bo'lib, ularni selishtirib tekshirishga bo'ladi. Nurg'ulg'an arxeologiyalik isbotlar bu kitobning zamonaviy tarjimalarini dalillaydi. Masalan, milodidan ilgari 3-asrdan milodiya 1-asrgacha tuzilgan 981 qadimgi muqaddas kitob qo'lyozmalari 20-asrning o'ttirlarida O'lik dengiz atrofida tepilgan bo'lib, bu qo'lyozmalarning biri Buyuk Yeshaya qo'lyozmasi bo'ladi. O Yeshaya kitobining 66 bobining hammasini o'z ichiga oladi. Ham Eysa Masihning hayoti va o'limi haqida bishorat bergan kitobdir. Buyuk Yeshaya qo'lyozmasi zamonaviy muqaddas kitobdagi Yeshaya bilan o'xshashdir. Muqaddas kitobning Eysa haqida so'zlaydigan İncil degan qismini Eysani ko'ygan shogirdlari 1-asrda yozib tuzgan. Ular yozgan asarlarini bir qancha diyorlarga avatib, boshqa ishonguchilar ular yozgan narsalarning rostligini jazm qilgan, ko'chirgan va Eysoning texmi ko'p agash kuchlarga avatgan. Eyso haqida yozilgan qadimiy qo'lyozmalarining 25 ming parchadan ortiq nusxasi asliga keltirilgan bo'lib, bularning hammasi bir-biriga mos keladi va hozirgi zamon muqaddas kitob bilan o'xshash. Hatto Angliya kutubxonasida ko'rgazma qilingan grek tilida yozilgan muqaddas kitobning nusxasi bor. U nusxaning nomi Sinay kodeksi. U milodiya 350 yil atrofida yozilgan bo'lib, bugungi muqaddas kitob bilan butunlay o'xshashdir. Muqaddas kitob qadimiy yozmalarning eng ko'p asliga keltirilgan nusxasi bor kitobdir. Isbotning hammasini jiqqanda, bugungi muqaddas kitob aslida necha ming yil ilgari yozilgan o'xshash muqaddas yozmalardan tarkib topgan.